eng yaqin odamlaringdan dadangni yo'qolishiga sabab bo'libdimi? Shunaqa yozilgan. Dadangni yo'qolishda meni qanaqa qo'lim bo'lishi mumkin? Changalimga albatta tushasan. Demak, yashash uchun kurashni boshlabdi. Men bunaqa ishlarni tashaganman. O'zingdan o'zing nimalar deyapsan? Polis ko'payib ketgan bo'lsa, borib bechoralarga yordam bering. Qayerlarda yuribsan? Qayerdan kelyapsan? Rostdan ham ahvoling yaxshimas. Iltimos, keyin gaplashaylik. Dadasi bilan bog'liq gaplarini gaplashdi. To'g'ri aytasiz, xo'jayin. Hozircha hech kim bilmagani ma'qul. Nargiza, qizim nima bo'ldi? O'ldirishdi, oyi. Nima? O'ldirishdi.